Bu videoda sizlarga men 2 Robux olish sposoblarini ko'rsataman. Birinchisi, Play Market kirasizlar. RBH Earning yozib, RBH Earning kirasizlar. Открыть bosasizlar. Bu приложение ishonsa bo'ladi. Bu yerda har kungi mashqlar bor. Награда за ежедневные вещи. Mana har kun kirib tursalaring, tursalaring qo'ldan olasizlar. Ежедневная награда. Mana bu yerda колесо aylantira olasizlar. Robot coinlar ola olasizlar bu yerda. Mana обменять degan joyi bor. Mana Robuxni bosasizlar. Mana necha Robux kerak sizlarga, o'shalarni ko'rasizlar. Mana 10 qilaylik. Yo'q, 200 qilaylik. Mana keyin забратьni bosasizlar. Sizlarga Robux keladi моментально akkauntlaringga. Endi ikkinchisi bu RBH Rise. Hozir. RBH Rise. Bunga ishonsa bo'ladi. Bu unchalik ko'p keltirmaydi, но bir haftalarda 60-80 Robux ola olasizlar. Agar qattiq yaxshi ishlasalaring. Mana akkauntga kirib olasizlar. Keyin Earn degan joy bor. Earnni bosasizlar. Mana Earnni bosasizlar. Bu yerda ham mashqlar bor. Bu yerda qilsalaring bo'ladi va Robux akkauntlaringga jo'nata olasizlar. Mana jo'natishni ko'rsataman. WinDrive degan narsa bor. Mana Robux bosasizlar. 3% скидка beradi. Mana 70, 65 xohlaganlaringni yoza olasizlar. Mana 80 Robux qilaylik. Mana 114 Robux kerak. Stavkalaringga, Game Passlaringga qo'shishlaring kerak. Sizlarga 80 Robux keladi. Va Game Pass ID degani bu Game Pass parollarni yozasizlar. Keyin bu yerda esa mana sizlar bilsalaring kerak, bu yerda Game Pass IDlaringni yozasizlar. Mana 1, 6, 8 shunaqalar bo'lishi mumkin. Mana keyin WinDrive'ni bosasizlar. Keyingisi bu Sweet RBH. Mana Sweet RBH. Bu yerda akkauntlaringni kirib olasizlar, niklaringni yozasizlar va bu yerda easy degan joylar bo'ladi. Mana akkaunt kirasizlar. Robux akkauntlaringga. Mana yes bosasizlar, bosasizlar. Endi easy tomonlari bor, populyar bor. Bu yerda ham qilsalaring bo'ladi. Mana bular. Daily rewards. Bu ежедневное задание. Bu yerda esa bu yerda ежедневный narsalar bo'ladi. Mana promokodlar ham bor. Promokodlaring yozsalaring bo'ladi. Competition degan narsasi bor. Bu yerda videolaringni qo'yasizlar va tekshiruv qilsalaring bo'ladi. Va shu ham bor. Bu yerda 10 Robux, 11 Robuxlaring bo'lsa, o'zi chiqadi next press deb, keyin bosasizlar, sizlarga Robux beradi. Mana sizlar bilan videomiz tugadi. Sizlar bilan Saifov 168. Hammaga xayr.